500 ming dollar uchun yonib ketishga tavakkal qilasanmi? Ha, albatta. Mayli, senga omad, sen mendan jasursan, bu juda ajoyib bo'ladi. Bu inson yonayotgan xona o'rtasida. Yo xudoyim, eshikni yop, olov. Xona butunlay yonyapti. Yo xudoyim, bu biz olgan videolar ichida eng aql bovar qilmasi. U inson 500 ming dollar yutib olishi mumkin. Qachonki biz tayyorlab qo'ygan 7 ta tuzoqdan o'ta olsa, zambarakdan uloqtiramiz. Yonayotgan doira ichidan o'tadi. Aql bovar qilmas portlashdan himoyalanadi va juda ko'p boshqalar. Tezroq bo'lish kerak. Agar siz bu janob kimligiga qiziqsangiz, bu professional kaskadyor. Biz uni bu videoda maksimal qiynaymiz. Bu pulni olib chiqish kerak, pul esa yonyapti. Chendler, ehtiyot bo'l. 10 minglik ikkita qopni oldi. U yonyapti. U haqiqatda yonyapti. Nolan, o't o'chirgichni olib kel. Qani bo'la qol, vaqtimiz kam. Xo'sh, yetadi, yetadi. Pullar yonyapti. Yo xudoyim, pullar yonyapti. U, sen buni uddalading. Oyog'i yonyapti, o'chiring uni. Yo xudoyim, rosa adrenalin bo'ldi. Sen yonayotgan xonadan 250 ming dollar olib chiqishga muvaffaq bo'lding. Endi qani ketdik keyingi sinovga. Biz ham xuddi shunaqa sinovli video olmoqchimiz, faqat u yerda kimlar qatnashishini mana bu yerda QR kod yoki bu yerda nickname'ini yozib qo'ygan Instagram kanalimizda saralaymiz. O'tib obuna bo'lib qo'yasizlar. Kattalar uchun juda zo'r kontentlar va meni yangi olgan hunarim u yerda videolari bo'ladi. Bo'lmasam gapni cho'zmasdan videoni davom ettiramiz. Ha, aytgancha, biz qachon 1 million bo'lamiz? Obuna bo'lib qo'ying. Qani ko'zlaringni yech. Ey, sen ikkinchi sinovga xush kelibsan. Yo, bu nimasi endi, biz nega buncha balandamiz? Qanchalik balanddaligimizni ko'rishni xohlaysanmi? Unchalik emas. Ha, aytgancha, olovni yoqing. Oh, bu nimasi endi? To'g'risini aytsam, bu videoni olmagunimizgacha suvda olov yoqsa bo'lishini bilmas edim. Jimmy nega olovni yaxshi ko'rar ekan? Bu xavfli sinovimiz juda oddiy. Biz turgan joyimizni oldisida 3 ta qopda pul osilib turibdi. Bu yerda har bir qopdan ikkinchisida undan ko'proq pul bor. Pul qancha ko'p bo'lgani sari masofa ham shuncha uzoqlashadi. Tanla. Mana shu 3 ta qopdan bittasini tanlab sakraysan. Agar mana buni tanlasang, senga juda ham ko'p mukofot kutib turibdi. Qara, qanchalik uzoqligini. Bu xavotirli masofa. Qo'rqma, sen faqat yiqilsang, shu olovli suvga yiqilasan. Meni oyoqlarim kalta, lekin juda baquvvat. Yaxshi, qaysi qopni tanlaysan? Agar xohlasang, eng osoni bor, 100 ming dollarlik. Yo'q, u juda ham oddiy. O'zing bilasan. Oy, yo'q. Bu esa ikkinchi mukofot puli. Xohlasang 250 ming dollar yoki 3 metr masofaga 300 ming dollarga tavakkal qila olasanmi? Mayli, keyingisiga yuraman. Yaxshi. 300 ming dollar qoldi. Mayli, bo'lgancha bo'ladi. Va shunday qil, voy. Olovli suv va bu qaychidan ehtiyot bo'l. Yaxshi. Mukofot puliga 50 ming qo'shish hammasiga tavakkal qilishga arziydimi? Sen yana qarorimga shubha qilishni boshlading. Qanday sakrashingni ko'rsatchi, bo'la qol. Ha, Sen 300 ming dollar yutib olding. rahmat. sakrolmaydi. Hozir qarang, 3 metr chiqmas edi bu joy. 300 ming dollar o'rtada turibdi. 100 millionlab tomoshabinlar. Qani endi ko'ramiz bu nimani uddala olar ekan. Boshladik. 3, 2, 1, xayr. Voy, yo xudoyim. U ortga qaytish kerak. O, o, ushlash kerak. Ushlash kerak. Yaxshi. Qoyil. Sen 300 ming dollar yutib olding. Tabriklayman. 300 ming. Endi like bosib qo'ying. Yana 5 ta sinov qoldi. Sen uddalaysan. Biz endi boshladik. Erik yonayotgan suv ustidan yaxshi uchib o'tdi, lekin endi ko'ramiz keyingi sinovdan Erik qanchalik baxtli bo'lar ekan. Qani ko'zlaringni yech. Sen bilan o'sha 300 ming dollaring turibdi. O'sha yutib olganing. Nima deb o'ylaysan, 3-sinov qanaqa? Yana meni o'tga uloqtirasan-da. Sen deyarli to'g'ri topding. Yo'q, xudoyim. Bizni sinovni ko'rsating. Oh, yaxshi. Xo'sh, endi senga 3-sinovimizni oddiy qilib tushuntiraman. Seni mana bu oddiy pushkadan uloqtiramiz va sen bu yerda qiladigan ishing ana bu sariq doirani ichiga borib tushishing kerak. Sariq doirani ichiga tushsang, yutgan puling o'zingniki, lekin mana bu olovli halqaga tusha olsang, yana 50 ming dollar senga qo'shib beraman. Seni mukofot pulingga o'zing hal qilasan. Menimcha ajoyib bo'ladi. Axir men kaskadyormanki, bunday ishlar menga cho't emas. Lekin sen ikkala doiraga ham tusha olmasang, hech narsasiz ketasan. Buni esa o'zing bilasan. Bu pushkani qayerga uloqtirishini o'zing mo'ljallaysan. Balki sariq, balki olovli halqa, balki betonga. Bu maxluqqa qarab hayron ham qolyapman, ikkilanyapman ham qila olamanmi deb. Dublyorlarni chaqiring. Bu uchta dublyor senga. Bularda sen qayerga mo'ljallayotganingni bilib olishing mumkin. Birinchisida qayerga, ikkinchisida qayerga. Agar sen uchinchisida ham to'g'ri topa olmasang, bunisini oxirida o'zing tavakkal qilishingga to'g'ri keladi yoki hech narsasiz qolasan. Agar men birinchisida sariq halqani to'g'ri topa olsam, qolgan ikkitasiga men olovli halqaga tavakkal qilishim mumkin. Shu to'g'ri fikr. Qachondir shunaqa qilaman deb o'ylaganmisan? Yo'q, lekin qilyapman. Bu uchtadan birinchi kaskadyor. Siz bu qatnashuvchini 350 ming dollar yutib olishiga yoki yaqinlashtirasiz, yoki uzoqlashtirasiz. Qanday otsa to'g'ri deb o'ylaysan? Teparoq ko'tarish kerak. Qancha tepa ko'tarsan, shuncha uzoq otadi. Shunchaki bilib ol. Yaxshi, boshlaymiz. Balkim sal ko'tararmiz. Ha, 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 to'g'ri, biroz ko'taramiz, ko'tarish ha. kerak. Ha, ha, ha. Endi bu matohni tushuntirishim oxirgi qismi. Qancha rezinkani uzoqroq tortsang, shuncha bu uzoqroqqa uchadi. Qancha rezinkani bo'shroq qo'yib yuborsang, shunchalik pastroqqa uchadi. Bunisini ham hisobla. Menimcha biz 75% dan boshlasak yaxshi. Yaxshi. Demak, teng o'rtasiga. Ha, ha, o'rtasiga, ha. Yo xudoyim. Voy yo'q. Senga bu qo'rqinchli tuyulyaptimi? Ha, judayam. O, bu juda ajoyib bo'ladi. 3 2 1 O't och. O, Juda ajoyib. o'q o'rtasiga tushdi. Ha! Ikkinchi kaskadyorni olib keling. Havorang jamoasi. Yaxshi. Sabzirang sariq dumaloqqa tushdi. Sen esa olovli halqaga tushishing kerak bo'ladi. Agar olovli halqaga tushsang, seni tushunaman, men ham yaxshi ko'raman, lekin bugun shu kerak. Men yana jicha tortaman. Yaxshi, yaxshi. Va biroz tepaga. Bu haqida nima deysan? Ha, tez orada bilib olsak kerak. Sabzirangdan ko'ra havorang endi uzoqroq uchadi. Senga oq yo'l. Xo'p, mayli. O't oching. O, o! Yo'q, omadsizlik to'g'ri kelmadi. Yaqin keldik. U sariq dumaloq va olovli halqa o'rtasiga tushdi. Yana shunaqa bo'lsa, video tugaydi va sen hech narsasiz qolasan. Ha. Qani qizil kira qol, yaxshi. Erik, bu oxirgi kaskadyor. Hozir hammasini hal qilasan yoki qiyin ahvolda qolasan. Hozir qo'limdan kelgancha mo'ljalladim. Endi qani ko'ramiz nima bo'lar ekan. Pushkani o'qlang. Sen olovli halqaga tushishga harakat qil. 3 2 1 O't och! O, shoshmang. Juda zo'r halqaga tushdi. U qirg'og'iga borib tegdi. Men zarbani yana 5 ko'taraman va o'shanda biz xohlagan joyimizga borib tegadi o'rtaga. Hammasi to'g'ri, lekin sen 50 ming dollar uchun hammasini tavakkal qilishingga nima sabab bo'lyapti? Meni otamni sog'liq tomondan muammolari bor. Saraton kasalligiga uchragan. Uni butunlay davolab, salomatligini tiklash uchun menga juda ham ko'p pul kerak. Shuning uchun Demak, sen bu videoga rozi bo'lishing va shunchalab olovlarga tavakkal qilishingga sabab bo'lgan narsa ota-onangni davolatish. Ha, bu men uchun muhim. Qo'shilaman. Ha, men ham onam uchun shunday qilgan bo'lardim. Endi uni olovga otishga kirishamiz. Bu parvoz unga 300 ming dollarga tushishi mumkin. Aytganimdek, ota-onam uchun hammasiga tayyorman. Endi harakat qilishim kerak. Tavakkal. 3 2 1 O't och! 300 ming o'rtada, 300 ming. Uddalaydi. Uddalaydi, u yerga tushdi. Uddalaydi. Va endi keyingi bosqichni 350 ming dollar bilan boshlaymiz. Qani bu yoqqa kel. Qani, mana seni 350 ming dollaring. Ushla. Lekin qopni boshiga kiygizamiz. Ha, nima? Savol berilmasin. Va endi 350 ming dollar pul bilan 4-bosqichga ketdik. Qani oldinga. Ey, sen endi sinovlarni 4-bosqichidasan. Sen bilan esa 350 ming dollaring. Bu katta xona esa salyutlar bilan to'la. Xonani ustida esa katta meteor bor. Seningcha nima qilamiz? Sen meni pullarimni osmonga uchirmoqchisan agar men ulgurmasam. Ha, shunday. Mana bu ilgakni otishing uchun senda 5 minut vaqt bor. Sen mana bu ilgakni u yerga uloqtirgan holatda pulni ilib olib u yerga tortishing kerak bo'ladi. Qachonki bu vaqtlar 00 ni ko'rsatsa, tepadagi meteor yonadi va qarabsanki, salyutlar bilan to'la xona ustiga tushadi. 5 minut ichida pullaring bilan to'la mana bu yuk mashinasi yurmasa, ular yonib ketadi. O, yaxshi, lekin hech ham otib ko'rmaganman. Qiziqarli bo'larkan-da. Va senga boshlashimizgacha bo'lgan vaqtda senga yana 50 ming dollar yutishing mumkin bo'lgan ishni aytaman. Endi u yerda 400 ming dollar bor va sen hammasini ilib olishing kerak bo'ladi. Men bu yerga hech narsasiz keldim. Nimadir bilan ketsam yaxshi. Yana bir qop pul, bu yomon emas. Lekin afsuslanasan bitta bo'lsa. Hammasini qilib ko'ramiz. Men ota-onam uchun hammasiga tayyorman, ularni sog'lig'i uchun. Ha, men ham sen Bilaman, tarafdaman. og'ayni. Aytib o'tishim kerakki, meteorni men boshqarmayman. A ular esa haqiqiy salyutlar. Qachonki vaqt tugaganda biz mana bu to'siqlar orqasida bo'lishimiz kerak. Bo'lmasam o'lishimiz mumkin. Men bu yerda o'lishni xohlamayman. Ha, ha, kelishdik. Men ham shunday. Xuddi shunday. 400 ming dollar o'rtada. Meteorni yoqing deb baqir. Meteorni yoqing. Baqir. Meteorni yoqing. 3 2 1. Vaqtni boshlang. Birinchi urinish. Yaxshi, qop bor. Ha, mana Bittada shunday. bitta. Ha, mana shunday jonginam bo'la qol. Qoplar og'ir, u shoshilish kerak. Bo'la qol. Bo'la qol. Tezroq. O, meteorni qarang, aql bovar qilmaydi. Tezroq bo'l. Yo'q, yo'q. Menimcha chalg'itdim. Yana bitta bor jonginam. Yana 30 sekund. Sen uddalaysan. Bo'la qol. Vau, meteorni yonishini. Meteorni o'ylamayman. Olov tutayapti. 5 minutga borma, yonadi shekilli. Yaxshi, yana bitta. Uchinchi raqam. Bu yerda haqiqiy salyutlar, rekvizit emas. Meteor qulasa qo'rqinchli portlash bo'ladi. Juda qo'rqyapman. Bo'la qol, Erik. Erik, bo'la qol. Yana 3 minutdan keyin. O, noto'g'ri bo'ldi. Qachonki vaqt tugasa, yuk mashinasi oldinga harakatlanadi va minglab salyutlar portlashini tomosha qilamiz. Ilindi. Shu bilan 200 ming dollar bo'ldimi? Ha, 200 ming. Ha, menga yordamlashib bor. Vaqtning yarmi o'tib oldi va pulni ham yarmini tortdi endi. Yana noto'g'ri. U tiqilib qoldi, tiqilib qoldi. Senda yana bittasi bor. Mana bu yerdan olib beraman hozir. Mana, mana busini il. Tezroq bo'l, vaqt ketyapti. Tezroq bo'l. Sizlar esa qo'llab turinglar. Jimmy, g'alati qilyapsan, Bo'la qol, gapirma. Bo'la qol. Unaqa dema. Yo xudoyim. Yo xudoyim, Erik, bunaqa bo'lishini xohlamas edim. Ha, men ham bilaman. U juda ko'p qolib ketdi. Shoshilish kerak. Bu arqonga o'ralashib qoldim. Oyog'i gilinib qopti. O, yana bittasi. Bo'la qol. Salyutlar portlashiga 2 minutdan oz vaqt qoldi. Xavfsizlik to'sig'idan operator qochib ol. Yordamlash, Jimmy, bo'la qol. Yaxshi, 90 sekund. Yana bittasini yo'qotdingmi? Ha, ilinib qoldi. U yerda 100 ming dollar qoldi. Bizda esa 1 minut vaqt bor. Bo'la qol do'stim. Pulni tashlab ketmaymiz. Men ham senga yordamlashib boraman. Bo'l. Qopni ustiga taxtani qirg'og'i tushib qolibdi. Bo'la qol, bo'la qol, Jimmy, Harakat bo'la qol. qilyapman. Buncha qiyin bo'lmasa. 30 sekunddan keyin biz himoya to'sig'ini orqasida bo'lishimiz kerak. Hazillashmayapman. Meteor qulaydi. Yana bitta. Yaxshi. Bo'la qolinglar. Qochinglar. Bo'la qol, yo xudoyim. 12-13 sekund qoldi. Bo'la qol. Meteor 10 sekunddan keyin qulaydi. Ketish kerak, Ha, Jimmy. uni tashla, tashla. Qani ketdik, bo'l. Qoch, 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 Jimmy, bo'l. Bo'l, bo'l, bo'la qol. Yo xudo, yo xudo. Eshikni yop. Ah, mahkamroq ushla. Bo'la Mahkamroq qol, ushla. Jimmy. Jin ursin. Yo xudoyim. Ishonchim komil u yerda qolgan 100 ming dollar yonib kul bo'ldi. Lekin u yana pul yutib olishi mumkin keyingi sinovga Qani ketdik. oldinga. 100 ming dollar yonib ketganini sharafiga biz endi uni maxsus joyga olib boramiz. Erik, video boshlanishidagi joyga yana xush kelibsan. Bu xona video boshida 250 ming dollar yutqizgan joying. Biz bu yerda nima qilamiz? Nega bu xonani Mana ko'rmagan olovni edim? yoqing. Kerak emas, bolalar. Endi xona yonyapti. Sen xona yonib bo'lgungacha bu pullarni tashqariga olib chiqib ulgurmasang, sen ularni yo'qotasan. Lekin seni qo'yib yuboraman. Qachonki menga Jack Linsdan qilingan Mr. Beast kolbasasi yoqadi desang. Mayli, men roziman. Buni Jack Lins ishlab chiqargan. Nima deysan? Bu rostdan ham juda shirin. Yana tishla. O, olov balandlayapti. Bilyapman, bo'la qol. Bu haqiqiy mazasi. O, bunisi ham ajoyib mazali ekan. Demak, sen aytmoqchisanki, Jack Linsdan bizni chiqqan yangi Mr. Beast kolbasasi juda ham mazali, to'g'rimi? Seni qo'yib yuborishim uchun, ha? Rostdan juda mazali. Yo'q, men ishonmayapman. Hozir qo'yib yuboraman. Ya, to'xta, yana bir narsa. Ha, idishi qanday ekan? Juda ajoyib, hech ham bunaqasi qayta bo'lmaydi. Issiqdan qochish kerak. Yaxshi, bo'shsan, bo'shdan pullaringni toshi. Pulni toshiguningcha. Ketdik bu yerdan tezroq. Qo'y, kelmasa. O'lmoqchimisan? Voy, xo'q. Sen bizni yana bir sinovimizdan omon qolding 300 ming dollar bilan. O, sizlar uchun. Siz ham tatib ko'ring. Bizda 4 xil mazasi bor. Bizda har birida 5 grammdan bo'ladi. Pastdagi magazindan sotib oling. Bu sinov yengil bo'ldi. Lekin bundan keyingi sinovda ko'proq pul yutqazishing mumkin. Yo do'stim, unday demasangchi. Yana bir kolbasa. U bizni kalbasalarimizdan tatib olgani yaxshi bo'ldi, chunki keyingi sinovga juda ko'p quvvat kerak bo'ladi. Xush kelibsiz 6-sinovga. Nima deysan, Erik? Jiyan ursin yana olovmi? Biz nafaqat olov, balki bir odamni ham olib keldik. Bu seni, shot raqamlaringni va hayotingni va barcha narsalaringni ishonay oladigan bu seni eng yaqin do'sting. Qani yuzingni ochchi. O do'stim. Ishlar qalay? Ish qilib bunga tayyormisan? Sen va seni eng yaqin do'sting Bet bu sinovda birga qatnashasiz. Sinovni tushuntirib beraman. Oldin men tepaga chiqib olay. Yaxshi, boshladik Bet. Bu 6-sinovda Erik va uning eng yaqin do'sti bir-birlariga zanjir bilan bog'langan holda bo'lishadi. Ke yordamlashaman. Bu juda ham kalta-yu. Bu menga yoqmayapti. Erik, endi yaqin do'sting bilan bir-biringizni tushunishingiz kerak. Bir-biringizga yordamlashgan holatda ikkala tomonda 6 ta qop ilingan. Ularni siz bir-biringizga yordam qilgan holatda yig'ishingiz kerak va chap tomonda eng tepada yangi qop bor. U senga sovg'a va qaysi qopni olmasangiz u pastga tezda tushadi va tezda yonib ketadi. Va yana bir narsa, ikkalangizdan biringiz pastga tushib ketsangiz video tugaydi va hammasini sizlar yo'qotasiz, Erik. Bir-biringizga oxirgi so'zingiz. Do'stim, seni yaxshi ko'raman va senga ishonaman. Ketdik. Yangi sarguzashtlar sari olg'a. Tarik, nega biz bunaqa do'st emasmiz? Zanjirlanish kerakmi? Yo'q. Yaxshi. 3 2 1 Olg'a! Ular boshlashdi. Erik, shoshilma. Shoshilma, Erik. Bo'la qol, Pet. Bu joy qimirlayapti. Ular birinchi 50 mingni olishdi. O, yaxshi. Yaxshi, Erik, biz uddalayapmiz. Shoshilma, Erik, shoshilma. Ular ikkita qopni olishdi. Biz bir-birimiz bilan bir xilda bo'lib olishimiz kerak. Agar qoplar o't ustiga tushsa, ular yonib ketishadi. Tezroq, tezroq ol uni. Bo'la qol. Yaxshi, gapirishga til ojiz. Shoshilma, xotirjam. Ya xudoyim, ushla, yiqilib tushma, ushla. Zanjirni ozgina bo'shat. Tushib ketma. Agar tushib ketsang, hammasi tugaydi. Tushundim. Yaxshi. Kelasanmi men tomonga? Qani bo'la qol. O, ularda endi 3 ta qop. Bo'l, bo'la qol. Tezroq, tezroq. Ketyapman, yaxshi. Tezroq. Yaxshi. Qani endi tepaga, tepaga. Olg'a, olg'a. Yana ozgina, ozgina joy bor yana. Oldingmi? Yo xudoyim, mana bu yerga ilinib qopti. Oldim, oldim. Bo'la qol. Yaxshi. O'zimizga qoyil, qani bo'la qol. Biz yaxshi jamoamiz. Bo'la qol, Erik. Senda yana joy bormi? Jim, shoshilma. Bu oxirgi qop sovg'aga qo'yilgan 50 ming. U yer kengroq. Ha, ko'rayapman. Ana u oz qoldi, Erik, shoshilma. Hushyor bo'l. Eh, yiqilib tushma. Men yiqilmayman. Saqla uni. Ular pullarni yig'ishdi, lekin ular oxirigacha chiqishlari kerak. O yaqinmas ekan. Yaxshi. Mayli, yura qol. Yana ozgina. Uddalashdi, uddalashdi. Sen meni eng yaqin do'stimsan. Mayli, shunday qo'l bera qol. O'zimizga qoyil. Sendan zo'ri yo'q. Bu videodagi eng qiyin sinovga ham yetib keldik. Tez soniyalar ichida uni boshlaymiz 350 ming dollar bilan. Yaxshi, ko'zingni yechishing mumkin. Endi mana seni finaldagi sinoving. Mayli, bundan oldingilardan ko'ra ancha qiyinroq lekin. Bu sinovimiz oldingilarga qaraganda biroz farq qiladi va 5 qismga bo'linadi. Sen ulardan 1 daqiqa va 5 soniya ichida o'tishing kerak bo'ladi. Nega endi 5 soniya? Chunki bu yerdan 5-6 ta kaskadyor o'tib ko'rdi va o'rtadagi vaqtni hisoblaganda 1 minut 5 soniya ketdi har biriga. To'siqlar chiziqdan boshlanadi. Sen yana to'pdan otilib, keyin esa bir necha olovli halqalardan sakrab o'tasan. Shundan so'ng tebranadigan bolg'alardan qochishing kerak bo'ladi. Olov ostidan suzasan va nihoyat bu ulkan Olovli koridordan o'tib, keyin sakrab pullaringni yonib ketishidan oldin tortib olishing kerak bo'ladi. Agar ulgurmasang, o'tga tushib yonib ketadi va bu safar qaytarib olishning iloji yo'q. O, yaxshi, hammasi shumi? Yaxshi, Erik, zambarakka o'tirishing mumkin. Final vaqti yetib keldi. Erik, bu seni hayotingdagi eng muhim bo'lgan vaziyat. Sen tayyormisan? Jimmy, men juda ham xavotir olyapman, lekin hamma kaskadyorlar meni o'rnimda bo'lganda xuddi shunday qilgan bo'lar edi. Eslatib o'taman, senda 1 daqiqa 5 soniya vaqt bo'ladi. Sen pullaringni yonib ketmasdan oldin bu olovli halqalardan o'tib olishing uchun. Yonib ketmasdan oldin. Senda qanaqadir savol bormi? Men hammasini boshlab seni pushkadan otishimdan oldin. Yana biroz vaqt qo'shib berishga imkon bormi? Men xavotir olyapman, do'stim. 1 minut 5 soniyadan ko'proq vaqt xohlaysanmi? Agar bersang, men roziman. Men qo'shib bera olmayman. Boshqa savol bormi? Yo'q, bundan boshqa yo'q. Agar sen tayyor bo'lsang, boshlaymiz. Yaxshi boshladik. 3 2 1. O'tin! Va vaqt ketdi. Yaxshi, unda 1 minut 5 soniya vaqt bor. Agar u shoshilmasa pullari yonib ketadi. Vaqt to'xtab turibdi. Xuddi shunaqa joylar bor. Orada vaqt to'xtaydigan. Mana shu joyga kelganda vaqtlar to'xtaydi. Va u yerda to'xtab nafas rostlash mumkin bo'ladi. Senda 55 sekund bor. Ishlar qalay? Men xavotir olyapman. Kuchimni yarmini suv olib qo'ydi, lekin kayfiyat juda zo'r. 10 sekund vaqt yo'qotdim. Endi harakat qilaman bu yerdan o'tishga. Sen shu paytgacha olovdan sakraganmisan? Yo'q, olovdan sakramaganman, lekin issiq uyda bo'lganman u. Bunaqasi birinchi marta. Qo'y, birinchi marta, lekin sen uddalaysan. Oldinda 3 ta olovli halqa bor. Oddiy ko'rinadi, a? Bu yerda hammasi oddiy, lekin orada vaqt bor. Vaqt meni qiynab qo'yadi. Shunaqa. Eng yomoni olovli halqa tagida bosadigan joy yo'q. U yerdan tushib ketsang hammasi tugaydi. Shu ko'p vaqt oladi. Hammasi joyida bo'ladi. Boshlaymiz. U yugurdi. Yana vaqt davom etadi. Birinchi halqa. O, o, suvga yiqildi. U suvga yiqildi, turish kerak. U biroz qiynalyapti, ko'proq vaqt yo'qotyapti. Erik, bo'la qol. Uchinchi halqadan o'tdi. Dam olish joyiga, dam olish joyiga. Vaqtni to'xtating. 42 sekund vaqt qoldi. Men biroz ushlanib qoldim. Lekin hali hammasi joyida. Senda yana sinovning 3 qismi bor. Sen ulgurishing kerak 42 sekundda. U pul senga nima beradi? Meni hayotimni o'zgartiradi. Men faqat bu ishlarni ota-onam uchun qilyapman. Ularni davolatish va ularga ko'proq pul berish uchun, ularga komfort yaratib berish uchun, faqat shular uchun xolos. Yo xudoyim, men uni yutqizib qo'yishdan shunchaki xavotirlanyapman. Bu oson bo'lmaydi. Qani endi ko'ramiz. Sen uddalaysan. Rahmat bolalar. Sen albatta uddalaysan buni. Qachon tayyor bo'lsang? Boshladi. To'siqlar qimirlayapti. Yiqilib tushma. Oddiy ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, lekin oyog'ini ostidagilar hech qayerga mahkamlanmagan. U o'tdi, dam oladigan joy. Yaxshi, 34 sekund vaqt qoldi, lekin men ishonchim komil emas yetishiga. Yo xudoyim, Bu qism juda ham ko'p vaqt oladi. Aytish kerakki, olovdan o'tib bo'lmaydi. U seni o'ldiradi. Xo'sh, bu sharoitda shunday qilish kerakki, suv orqali olov ostidan o'tishingga to'g'ri keladi. Afsus, yaxshi suzolmayman. Nafasim ham uzoqqa yetmaydi, lekin qilaman. Sen o'ng tomoningga qarasang, u yerda ochki ko'rasan. Uni taqib olsang, suv ostida senga qulaylik beradi, o't ostidan. Erikda qolgan vaqt juda ko'p tuyulishi mumkin, lekin Erik suzishi kerak bo'lgan joy ham juda uzoq masofa. Va u suv ostidan suzayotgan paytda tepaga ham chiqa olmaydi. 34 sekund va 350 ming dollar. 350 ming dollar seni chot raqamingga tushishi mumkin yoki mana bu yerda u yonib ketishi mumkin. Hal qiladigan esa san. Olg'a. U boshladi. Iltimos, olovni tagidan chiqib qolma. 13 sekund vaqt qoldi. Qani u? Uni ko'rmayapman. O, ana u. Chiqa qol, chiqa qol, chiqa qol, chiqa qol. Vaqt ketyapti, u chiqa olmayapti. Tepaga, tepaga, tepaga. Arqonni ushla, arqonni ushla. Yaxshi, vaqtni to'xtat. 17 sekund qoldi. Oxirgisi, vaqt juda ko'p emas. Ha, vaqt kam, lekin meni kalta oyoqlarim meni qiynayapti. Yaxshi, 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 nafasingni rostla. Gapira olmayapti. Bu oxirgi sinov uchun sen ustingga olovga chidamli kostyum kiyishing kerak, chunki tom ma'noda olov ustidan yugurasan. Oldingilarda olovni o'nidan chapadan o'tish kerak edi, endi o'rtasidan yugurish kerakmi? Ha, shunday. Atrofimda ham bo'ladimi? Ha, ha, sen olov ichidan yugurasan. Sen yonayotgan xonadan chiqding va olov o'rtasiga pushkadan otilding va pullaringni salyutlardan saqlading. Va endi sen olovli koridordan yugurishing kerak va pullaringni olishing kerak, yutishing kerak. U qanday u yerdan yuguradi? Omad. Rahmat do'stim. U aqldan ozgan. Bu kostyum biroz vaqt olovni ushlab turadi, lekin har doim emas. Va axiri qo'lga perchatka. Ko'ryapsanmi 350 ming dollaringni? Ko'ryapman. Mana bu dam olish joyidan chiqqaningdan keyin senda 17 sekund vaqt bor. Biz yonayotgan koridor, ya'ni yonayotgan yo'lakdan o'tishing uchun va pulni saqlash uchun. Shunchaki yana bir yong'in. Qachonki dam olish joyidan chiqsa vaqt davom etadi. U videoni boshidan beri shuncha sinovda qo'rqmaganini ko'rdingiz, lekin u mana shu videoni oxiriga kelganda oxirgi sinovda pullarini yo'qotishdan qo'rqadi. Siz ham tushunib turganingizdek bu oson emas. Vaqt kam emas, menimcha ulguradi. 3 2 1 olg'a. Yugurdi, dam olish joyidan chiqdi. Ulgurdi. Jin ursin. O, shoshmang, u yonyapti. Uni o'chiring, o'chiring, o'chiring uni. Ah, ah, ah. U yonyapti, yonyapti, yonyapti. Erik 350 ming dollar yutib oldi. Ajoyib kaskadyorning ajoyib mashqi yana biri tamom bo'ldi. Obuna bo'ling.